Mana, aziz vatandoshlar, ikkita avtobus birdan, mana Moskva Toshkent ikkita reys birdan chiqyapti. Bundan tashqari yana bitta reysimiz bor. Mana birinchi reysimiz 348, ikkinchi reysimiz 649. Telefon qilaverasizlar. Ekrandagi raqamlar, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana bagajga yuklar qo'yilyapti. Mana bunisi уже полный. Odamlar уже ichida полный. Man o'zim ishlayman shu yerga официальный. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga eson-omon manzilga yetib olasizlar. Avtovokzal Новоясенская. Piterdan keladiganlar Обводный kanalga borasizlar. Обводный kanal 36 avtovokzalga borsalaringiz, bilet 1,5 mingdan 1800 so'mga sotiladi. Прямой mana shu avtovokzalimizga keladi. Kelib turib 5-6 soat damni olasizlar. Kechqurun chiqib ketiladi. 8:30da ketiladi.